Olimlarning aniqlashicha, soch ildizida qon aylanishining pasayishi yoki sirkulyatsiyasining buzilishidan sochlar to'kilar ekan. Soch va soqol o'stiradigan vositalar sochlarning ildizida qon aylanishini yaxshilar va buning hisobiga sochlar qayta o'sib chiqishi kuzatiladi. Qachonki original vositalardan foydalansangiz, 100% sifatli va original soch va soqol o'stiradigan vositalarni bir necha yillik tajribaga ega Bek Savdo internet magazinidan sotib olishingiz mumkin. Vodiy abonachilari uchun 10% chegirma va Rossiya bo'ylab bepul dostavkasi mavjud. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib buyurtma bering va ishonchli mahsulotlardan foydalaning. Assalomu alaykum Vodiy TV sport kanalining tengi yo'q Addushi aka va ukalari. Bugun sizlar bilan Habib va Toni Ferguson orasida yuzaga kelgan katta janjalni ko'rib chiqmoqchimiz. Toni Ferguson men sizlarga aytsam, alam o'tida rosa gamindi. Kelinglar hozir shu haqida batafsil gaplashsak va rolik so'ngida Habib va Geji jangini ajoyib qilib tahlil qilamiz. Qisqacha reklamadan so'ng yangiliklarimizga o'tamiz. Aksiyalar va qimmatli qog'ozlar pul ishlab topadigan Seven Option saytini sizlarga taklif etmoqchiman. Bir daqiqa ichida aksiyalar narxlariga va valyuta o'zgarishini topib, shuning hisobidan daromad toping. Grafikni qaysi tomonga intilishini toping. Grafik yuqoriga intilayotganda shartnoma tuzing va 95% gacha daromad oling. Sayt sizlarga qulay bo'lishi uchun o'zbek tilisi ham qo'shilgan. Sayting silkasini video ostidan topasiz. Rossiyalik MMA'chi Habib Nurmagomedov 2020-yilning bahorida 2 marta vazn tashlagan Toni Fergusonni tanqid qildi. Birinchi marotaba amerikalik sportchi Habibga qarshi jang bekor bo'lganini bilib vazn tashlagandi. Ikkinchi marotaba esa u Justin Gaethjega qarshi jangdan oldin shu ishni qilgan. Agar Tonining 2 marta vazn tashlagani haqida gapiradigan bo'lsak, bu ahmoqlik edi. Men bungacha ham aytganman, Toni Ferguson menga yoqadi. Lekin u ahmoq bola. Hozir u men haqimda gapirishda davom etmoqda. U nima uchun ko'p gapirmoqda? Justin Gaethje uni xor qildi. Nima uchun men haqimda gapirishda davom etmoqda? Agar shu orqali u o'zini yana piar qilmoqchi bo'lsa, mayli, men roziman. Agar u men haqimdagi gaplar o'zini qandaydir yaxshiroq holatga chiqaradi deb o'ylayotgan bo'lsa, bu shunchaki uning aqliy darajasi qanday ekanligini ko'rsatadi. Buning kuchsiz ekanligini namoyon qiladi. Ammo biz hech nima qila olmaymiz. Shu o'rinda amerikalik aralash yakka kurash ustasi Toni Ferguson yengil vaznda UFC chempioni Habib Nurmagomedovning fikriga munosabat bildirdi. Bu juda qiziq. Tez orada ko'rishamiz, ahmoq. Sen to'g'ri harakatlana olmaysan. O'zingni yomon his qilishingning yagona sababi sen to'g'ri yo'l tutmading. Sen mening qo'limdasan, jo'ja. Nurmagomedov Ferguson jangini tashkil etish uchun amalga oshirilgan 5 ta urinishning bari bekor ketgan edi. UFC prezidenti Dana White har qanday holatda ham 6-chi urinishda bu jangni o'tkazmoqchi ekanligini ma'lum qilgan. Toni Ferguson va Habib Nurmagomedov Twitterda katta janjal qilishayotgan bir paytda Habibning sobiq 2 raqiblari Habib haqida uning navbatdagi jangi haqida ajoyib, qiziqarli faktlar bilan o'rtoqlashdi. Barchasi kim o'z rejalarini amalga oshirishiga bog'liq. Agar Habib Gaethje oktagon chetiga taqay olsa, unda u g'alaba qozonadi. Agar jang markazda ketsa, unda Gaethje g'alaba qozonadi deb o'ylayman. Menga bu jang juda qiziq, sababi bu mening divizionim. Yaqindagina men xuddi shu yo'lni bosib o'tdim. O'ylashimcha jang sotuvlari yaxshi bo'ladi. Biz Gaethjeni kurash bazasi haqida gapirdik, lekin bir narsani esdan chiqardik. Sport kurashda setka va devorlar yo'q. Aynan ular sabab Habib raqiblarini ilojsiz ahvolga soladi. U oyoq va qo'llarini ishlatadi. Men hech kim bilan mashg'ulotlarda buni sinab ko'rmaganman. Ko'ramiz, Gaethje qanday tayyorlangan ekan. U ruhan juda kuchli, hamma uni nima qilishni oldindan biladi. Habib esa shunchaki oktagonga chiqadi va nimani o'ylagan bo'lsa, shuni amalga oshiradi. Hamma u kurashga e'tibor qaratishni biladi, ammo hech kim uni to'xtata olmaydi. Esingizda bo'lsa, 2017-yilning dekabr oyida Habib Nurmagomedov Edson Barbozani ochkolar hisobiga mag'lubiyatga uchratgan edi. Hozircha Habib MMA'da 28 ta jangdan 28 tasini g'alaba bilan yakunlagan. Habib Nurmagomedov Conor McGregor mavzusini ham chetlab o'tmadi. Dog'istonlik chempion Irlandiyalikning Ultimate Fighter loyihasida hamkorlik qilish bo'yicha taklifiga keskin rad javobini bergan. Bu Conor uchun yaxshigina reklama bo'ladi. Va tabiiyki unga katta mablag' hamda obro' olib keladi. U men orqali pul ishlab olmoqchi. Men unga bu imkoniyatni umuman taqdim etmayman. Hatto 5 milliard dollar taklif qilsa ham, UFC'ni menga bermoqchi bo'lsa ham, bunga rad javobini beraman. Men McGregorni 2018-yilning 6-oktyabr kuni tugatganman. Menda yangi vazifalar bor edi. Dustin Poirier, endi esa Justin Gaethje.
Ko'ramiz, keyingisi kim bo'ladi. Lekin aniq Conor McGregor emas. Habib Nurmagomedov atrofida sodir bo'layotgan notinchliklar chempionni bo'lajak jangiga yomon ta'sir ko'rsatmasa bo'lgani. Butun o'zbek xalqi nomidan Nurmagomedovning g'alabasiga ishonamiz va omad tilab qolamiz. Do'stlar, tarix sizu bizning ko'z o'ngimizda sodir bo'lmoqda. Tony Ferguson Justin Gaethje'dan mag'lubiyatga uchragandan so'ng UFC qiroli Habib Nurmagomedovga o'ta jiddiy raqib Justin Gaethje 24-oktabrda ro'paro keladi. Justin Gaethje Tony Ferguson'ni mag'lub etgandan so'ng yengil vaznning vaqtinchalik chempioni degan unvonni qo'lga kiritgandi. Ammo bu shovvoz vaqtinchalik chempion degan unvonni tan olgisi yo'q. Aksincha, u yengilmas Habibni mag'lub etib, yengil vaznning haqiqiy qiroli bo'lishga bel bog'lagan. Endi shunday savol tug'iladi. Divizionning vaqtinchalik chempioni Justin Gaethje Habib Nurmagomedovga bir necha kunlardan keyingi jangda muammo tug'dira oladimi? Hozir shuni birgalikda tahlil qilib chiqamiz. Qani unda eshitamiz. Tahlilimizni vaqtinchalik chempiondan boshlasak. Justin Gaethje ketma-ket 4 marotaba yorqin nokautga ega bo'lgan ba'zi jangchisi. So'nggi paytlarda u haqida juda ko'p bahslar bo'lmoqda. Hatto uning tarjimai holigacha. Men esa qisqacha qilib eslatib o'taman. Justin Gaethje 3 yil oldin UFC'ga mag'lubiyatsiz jangchi sifatida kirib keldi. Qaysidir paytga kelib, uni sodda va aqlsiz jang olib boruvchi jangchi sifatida qabul qilisha boshladi va uni bir muddat unuta boshlashdi. Qisqa tanaffusdan so'ng Justin Gaethje barchasini boshdan boshlashga qaror qildi. Intilganga tole yor deb bekorga aytishmasa kerak. Qisqa vaqt ichida Gaethje o'z raqiblarini birin-ketin nokautlarga uchratib, o'z obro'sini tiklab oldi. Baxtli tasodifga ko'ra, Justin qisqa vaqt ichida Tony Fergusonga qarshi 18 aprel kuni o'tadigan uchrashuvga Habibning o'rniga chiqish imkoniyatiga ega bo'ldi. Ammo jang keyinga qoldirildi. Ferguson og'ir atletikachilar bilan o'ynayotgan bir paytda Gaethje vaqtni behuda o'tkazmay, jangga tayyorgarlikni olib bordi. Shunday qilib, 9-may kuni Gaethje katta ishtiyoq bilan El Cucuyni bir lahzada mag'lub etdi. Gaethje zarbalari xavfli ekanligini hamma bilar edi. Ammo o'sha Justin oqshom taqdirini aldab, hakamlarni o'yinga aralashtirishga majbur qilib, El Cucuyni ustidan 5-raundda g'alaba qozondi. Endi Gaethje dam olib, faqatgina Habib bilan bo'ladigan jangni kutmoqda. U McGregor bilan biror bir qasos yoki pulli janglarga qiziqmaydi. Justin pulga emas, tarixga o'z nomini yozib qo'ymoqchi. Justinni tabiat mumkin bo'lgan barcha jangavor ruhni, kuchli zarbalarni, jangavor baza va oyoq bilan o't kabi zarba beruvchi fazilatlar bilan taqdirladi. Vaqtinchalik chempion o'z karyerasida 24 ta jang o'tkazib, 22 ta g'alaba, 19 ta nokaut bilan va 2 ta mag'lubiyat bilan yengil vazn divizionida shag'dam qadamlar bilan o'z maqsadi tomon ketmoqda. Keling endi mutlaq chempion haqida gaplashsak. Habib Nurmagomedov UFC'ning katta yulduzi, Dog'istonning mag'lubiyatsiz va tengsiz jangchisi. Habib haqida qancha video suratga olinganligini hammamiz yaxshi bilamiz. Habibning texnikasi, mahorati, janglarini o'nlab marta tahlil qilganmiz. O'tgan yili Burgut Dustin Poirier bilan jang o'tkazdi. Yaxshi jang ko'rsatdi. Dustin bilan omadli daqiqalar bo'ldi. Ammo Habib 3-raundda olmosni bo'g'ib taslim qildi. Hozirgacha Habib 28-0 hisobida zafar quchdi va janglarda o'zining jismoniy holati va ustunligiga qaramay, Burgut uzoq vaqt 8 burchakda qolmoqchi emas. Habibning otasining aytishicha, unga 30 ta g'alaba yetarli. O'g'li butun umr davomida sport bilan shug'ullangan. Bu abadiy bo'lishi mumkin emas. Qachon tugash kerakligini tushunish kerak. O'ylashimcha, 35 yoshgacha kurashish mumkin edi, lekin u boshidan ko'p narsalarni o'tkazdi, juda ko'p jarohatlar oldi, deydi uning otasi. Ammo Habib yana 2 ta jang o'tkazishni va'da qilmoqda. Uning qafas ichidagi afzalliklari bu jang rejasi, bosim, cheksiz kardio va albatta kurash. Chempion o'z faoliyati davomida 28 ta jang o'tkazgan, 18 marotaba muddatidan oldin g'alaba qozongan, mag'lubiyatsiz. Keling endi jangchilarning arsenallarini solishtirib, kim qaysi sohada ustun ekanligini taqqoslab olsak. Tek turib jang qilishda bir ovozdan bu yerda Gaethjeni favorit deb hisoblayman. Agar Justin 1-chi yoki 2-chi raundlarda Habibni nokaut qila olmasa, Justinni Poirier taqdiri kutib turibdi. Tarixga nazar solsak, Gaethje 4 yoshidan erkin kurash bilan muntazam ravishda shug'ullanib keladi. Lekin oxirgi paytlarda qo'l zarbasiga katta e'tibor qaratgan. Buni Tony Fergusonga qarshi kechgan jangidan sezishingiz mumkin. Gaethjening oyoq zarbasi ham a'lo darajada sayqallangan.
divizyonning eng xavfli oyoq bilan tepadigan jangchilari safiga Gejini bemalol qo'shsak bo'ladi. Pari va Geji qarama qarshiligidan so'ng Dustin Pari oyog'idan jiddiy jarohat olgan edi. Jangchilarni kurashi va parterda ishlashini solishtiradigan bo'lsak, bu yerda so'zsiz Habib dominantlik qiladi. Gejini Habib bilan jangda oqsab qoladigan tarafi bu kardio chidamliligi bo'lsa kerak. Geji uzoq raundli janglarda tez charchashini kuzatganmiz. Habibda esa bunday muammo yo'q. Xulosa qiladigan bo'lsak, Habib jangni muddatidan avval yakunlaydi. Siz bu jang haqida qanday fikrdasiz? Izohlarda fikrlaringizni kutib qolaman. Do'stlar, agar ushbu roligimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, har doimgidek qo'y yog'ida oshagan qo'llaringiz bilan bitta moshni like bosib qo'ying. Sizlar bilan Vodiy TV sport kanali bo'ldi. Ko'rganda görüşgünce.